oxirgi paytlarda ko'pincha klientlar bizga savol berishadi-da, sizlar ishlayman oson bo'lib ketdi deydi, hamma yoqni stanoy qilib beryapti deydi. Hozir kakara shunga hozir holatimizni ko'rsatamiz, ballar bilgani va videoga olib turganimiz. Lekin montaj otidagi odamga mazza deydi, issiqqina. Hop. Mana soat 9 ga qarab ketyapti. Ish jarayoni bizda hali ham qizg'in bo'lyapti. Oson emas. Misol uni balamiz 16 yosh. Grupasida yoshli balla hozir telefon o'ynayotib mazza qilib. Mana ikkita ballarimiz bor. Mana bu uyalar har doim uyalaydigan inson bu. Unisi farqi yo'q unisiga. Menimcha men adashmasam bittasi 14 yosh, bittasi 15 yosh. Ishlayotibdi. Boshqalar buni o'rnida hozir balla issiq uyda o'tiribdi. Xudo xolasa, nima deydi? Mehnatni qilyapti, xudo xolasa rohatini ham olgan hammalari xudo xolasa. Akam har doimgidek. Bu akam mediada kamroq chiqqanlar, xudo xolasa ba'da ham zvezda qilamiz akamlarni. Shularda ishlagan mehnatiga ham tilak bosib borsa, chotki bo'lardi xudo xolasa.